ikki yarim foiz atrofidagi rus tilini ustuvorligini saqlab tura olayotgan vatandoshlarimiz sakson foizdan ortiq bo'lgan o'zbek xalqini o'zini tilini himoya qilishi uchun shuncha katta agar qarshilik ko'rsata olayotgan bo'lsa biz tilimizni rivojlantirish haqida hali demak gapira olmas ekanmiz bugun til yumshoq siyosiy kuch sifatida ishlatilayotganligini biz yaqqol ko'ryapmiz til masalasi bugun oddiygina bir muhokama qiladigan masala emas balki amaliy harakatlarni zaruratini ham taqozo qilmoqda aynan bog'chalar va maktablarni ilk davrida rus tili bilan shug'ullanish masalasi orqasida siyosiy maqsadlar bor ekanligini bugun hech kim sir sifatida ko'rmaydi lekin til o'rganish masalasi bu birinchi sinfdan yoki bog'chadan boshlanadigan masala emas bog'cha va maktabni ilk davri bu bolani asl tarbiya poydevor tarbiya davri hisoblanadi va mana shu davrda bolani qadriyatlariga bo'lgan hurmat o'z milliy o'zligini an'analarini asrash o'z qadriyatini qiymatini bilish kabi masalalar singdirilishi kerak masalan yaponiya koreya kabi kibu... xitoy kabi uzoq tarixga ega bo'lgan millatlarni agar bugun bog'cha va maktablarini ko'radigan bo'lsak o'sha ilk davr tarbiyasi o'zligini anglashga qaratiladi agar biz bog'chada bugun ustuvor til sifatida rus tilini tan olayotgan bo'lsak birinchi ikkinchi sinflarda o'zga tilda agar biz uni o'rgatishni boshlasak qadriyatlarimizga nisbatan hurmatsizlik qiladigan o'zimizni avlodni ham afsus bilan yetishtirib qo'yish mumkin bo'ladi qaysi millat o'z tiliga nisbatan o'z qadriyatlariga nisbatan munosabatini o'zgartirsa va u e, til yoki qadriyatlaridan uzilib qoladigan bo'lsa bunday millatlarni bugungi kunda e, yo'q bo'lib ketish xavfi mavjud ekanligi ko'rinib turibdi